Har doimgidek narxini boshida aytaman. 12,5 ming dollardan 8 sotix yerimiz sotuvga chiqdi. Hozir sizlarga ko'rsataman. Manzilimiz Bardamko'lda joylashgan. Bu yoqda Yangi Toshkent, Bardamko'l domlari. Bu yoqdan 1 kilometr pastga tushib o'ngga qayriladigan bo'lsanglar, Rohat postdan Toshkentga kirib ketasizlar. Mana shu domladan 200 metr ichkariga kirganinglarda joylashgan yerimiz. Mana shundoq domlarni o'rtasida joylashgan. Yana ham aniqroq tushuntiradigan bo'lsa, yana 150 metr pastda 20-maktab. Fasadimiz mana shu yerdan boshlanadi. Размер imiz 23,5 ga 31 ichkariga bo'ladi. Xohlasanglar 3,5 sotixini bo'lib ham sotib olishinglar mumkin ekan alohida. Egalarning ishlari bo'yicha gaz, suv, свет dan muammo yo'q ekan. Videoni Bardamko'l atrofida arzon yer qidirayotgan tanishinglarga yuborib qo'yinglar, inshaalloh manfaatli bo'ladi. Har doimgidek egalar nomeri описание da, aniq lokatsiya Telegram kanalimizda bo'ladi. Sizlar bilan Ibrohim, bizada foydali.